Zamonaviy qo'shiqlarga o'tamiz. Bir kuni Paxtakorni metrosida shunday qistadi, qistadi yomonam. Qistadi yomonam, ko'zlarim bir joy izladi, izladi topolmay bir ustunni ko'zladi. Ah, mayli, ko'zlabdi, xo'p. Qani, ana shu ustunni ko'zlaganlarga yuzlanamiz. O'zbegim beklari. Turibman nolbir kutib, daraxtni soyasida. Gaplashib ketolmaysan otangni soyasida. Keyingisi. Olma sotiydigan qizga aytilgan qo'shiq. Bitta ushlatib olmangni, uyga jo'natib onangni, man senga yosh bolamanmi, ibi bachang bilan olamanmi? Rahmat. Hop. Medstars. Yelini to'lib turgan sigirni aytgan qo'shig'i. Yelinim to'ldi mani, sog'adigan bormi qani janona? Ah, boboy biladi. Bu rosa sog'gan. Hop. Yana qaytib kelsam dunyoga, elektromobil mingan bo'lardim. Metandagi ochertni ko'rib, piyodalar yurgan bo'lardim.